xurrak organizmda mavjud o'zgarishlardan darak bo'lishi mumkin. Biroq bu haqda xurrak otayotgan kishini ishontirishga urinmang. Chunki mavjud jarayon odamning o'ziga bilinmaydi. Orom olayotganda yon tarafda uxlashga harakat qiling. Tekis holatda uxlaganda nafas olish maromi buziladi. Bu esa xurrak paydo bo'lishiga moyillik yaratadi. Uxlashdan oldin bir stakan yangi chiqarilgan karam sharbatiga bir choy qoshiq asal aralashtirib iching. Bu sabzavot sharbati og'iz bo'shlig'iga ijobiy ta'sir etib, so'lak ajralishini me'yorlashtiradi. Muolajani 10 kun davomida bajarish mumkin. Imkon qadar bahovo xonada uxlang. Dim va havo namligi me'yorida bo'lmasa, nafas olish bilan bog'liq muammolar yuzaga keladi. Yotoqxonani xona gullari bilan bezating. O'simliklar havoni tozalash xususiyatiga ega bo'lib, uyqu holatiga ham ijobiy ta'sir etadi. 2-3 tomchi zaytun yog'ini burunga tomizib uxlash ham xurrak otishning oldini oladi. Ayniqsa burni bitib qoladiganlar uchun bu ayni muddao. Kechqurun to'yib ovqatlanmang. Oshqozon to'lib tursa, diafragma qiyshayishi mumkin. Bu esa nafas olish me'yoriga ta'sir etadi. Uyqu oldidan ko'p suyuqlik ichmang. Birinchidan, ortiqcha suyuqlik behalovat qilsa, ikkinchidan organizm uyqu holatiga moslasha olmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, spirtli ichimlik va tamaki mahsulotlari ham xurrakni yuzaga keltirishi mumkin.